xorazm viloyatidagi yoshlar markazi ushbu maskan viloyat va yosh ijrochilar bilan gavjum Bozato iqtidorlarni kashf etadi shiorostida o'tkazilgan gala konsert dasturi aynan shu manzilda bo'lib o'tdi oost beke oost ons oost staan unda respublika yoshlar ovozi tanlovining xorazm viloyati bosqichida yuqori natijalarni qo'lga kiritgan ishtirokchilar viloyatdagi ko'zga ko'ringan san'at vakillari bilan bir sahnada qo'shiq kuylashdi juda yaxshi bo'lib o'tdi munosib raqiblar <laughs> chiroyli darajada bo'lib o'tdi buni tashkillashtirayotgan tashkilotimiz a'zolariga tashakkur bildirib qolaman mana ustoz san'atkorlarimiz yaxshi yaxshi ustoz san'atkorlar o'tishgan shularni izdoshlari bo'lishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha shu booto festivali ko'pchilik insonlarni ko'pchilik talantlarni bir joyga yig'ganidan xursandmiz ha buyuk tarixga ega xorazm xalqi kuy va qo'shiqqa san'atga oshifdi ko'plab sohir ovoz vakillarining ushbu hududda yetishib chiqqani ham bejiz emas albatta xorazmlik yoshlar ham o'z sozi va ovozlari ila yoshlar markaziga yig'ilgan tomoshabinlarni e'tiborini o'ziga jalb etdi <tik> vosiqasi bor enda oyxon menga yor aytib o'tish o'rinli mazkur viloyatda san'atning opera baxshichilik, estrada va an'anaviy ijro yo'nalishlariga qiziquvchi yangi iqtidor egalari tobora ortib bormoqda mana ikki yildirki an'anaviy tarzda o'tkazilib kelinayotgan yoshlar ovozi festivalining joriy yilgi bosqichida xorazm viloyatining o'zidan o'n ming nafarga yaqin yoshlar onlayn tarzda ro'yxatdan o'tgani ularni san'atga bo'lgan qiziqishi va tanlovning bugungi kunda ahamiyatini ko'rsatmoqda ushbu gala konsertda mana xorazm viloyati bosqichida faxrli birinchi ikkinchi uchinchi o'rin olgan bundan tashqari Xorazmning shu talantli yoshlarimizni o'z chiqishlari bilan ishtirok qilishdi albatta xorazm viloyati e, azaldan san'at sevar xalq hisoblanadi bevosita guvohi bo'ldikki hakamlar respublikadan kelgan hakamlar ham oson bo'lmadi chunki xorazmni shu 7 yoshidan 70 yoshigacha bo'lgan yoshlari talantli katta yoshlari hammasi san'atni sevadi eng bilmadim san'atni tushunmadim degani raqs yaxshi biladi-da. har bir mahalladagi yoshlar yetakchisi aynan mahallada o'zini mahallasidagi iste'dodlarni kashf qilish uchun yaqqol maydon yaratildi desak mubolag'a bo'lmaydi o'ylaymanki ushbu respublika bo'ztovda bo'ladigan respublika bosqichidan xorazmlik talantli yoshlarimiz faxrli o'rinlarni egallaydi degan umiddamiz barcha ishtirokchilarga omad tilab qolamiz mahalla sektor va tuman bosqichlarida muvaffaqiyatli o'tgan 130 yuz o'ttiz nafar viloyat bosqichiga ishtirok etgan yoshlar orasidan yuqori natijani egallaganlar yoshlar markazida o'tkazilgan gala konsert dasturida qo'shiq kuylashdi bosqichi bo'lib o'tdi yoshlar festivalini bugun gala konserti bo'lib o'tdi bizlarni taqdirlashdi har xil sovg'alar bilan Festivaldan ko'nglim ko'nglimiz so'q ajoyib festival bo'lmoqda xudo xohlasa endi shu respublika bosqichida ham yaxshi o'rinlar olamiz deb umiddamiz jarayonlar yaxshi kechdi chunki qiyin ham bo'ldi talantli yoshlarimiz juda ham ko'p raqobatchilar yaxshi kuchli edi endi ozroq hayajon bo'ldi ammo qilgan mehnatlarimiz samarasini ko'rdik bu bo'zato festivali bizga nima beradi boshqa viloyatdagi do'stlarimiz bilan tanish imkoniyatini beradi bo'zatoda o'zbekiston yoshlari topishadi xudo xohlasa barcha qatnashuvchilarga omad tilayman ularga ham shu 1 o'rin 2 o'rin 3 o'rinni olish nasib qilsin respublika bosqichiga yo'llanma olganlar esa hudud ahli oldida keng jamoatchilikka tanishtirilib o'z imkoniyatlarini namoyish etishdikelsangucha juda zo'r bo'ldi tomoshabinlar <muchos> juda yaxshi kutib oldi festival menga katta motivatsiya berdi o'zimning iste'dodimni yanada ko'rsatishga hissa hissa qo'shdi yetti yoshdan yetmish yoshgacha bo'lgan tomoshabinlarning e'tiborini o'ziga qaratgan mazkur konsert dasturida hudud ahli xorazmcha ohanglardan bahramand bo'lishdi dillari aqmoq yoqimli qaymoq o'lar yetdimku sani dastingdan festival qonoq tarzda o'tyapti mana hamma xursand xorazm yulduzlari kelgan mana mehmon san'atkorlarimiz kelgan men bu o'n yoshdan o'n besh yoshgacha an'anaviy xonandada ijro qildim bu men birinchi o'rin oldim hamma xursand hamma shod E, do'stlarim ota onam ya'ni ustozim shu şey, sobirov rustam ustozimga katta rahmat aytaman festival e, zo'r ko'tarinki kayfiyat bilan bo'lib o'tdi e, hamma ishtirokchilar zo'r qatnashdi talantli yoshlarimiz judayam ko'p ekan endi man bu festivalda birinchi marta qatnashishim estrada yo'nalishi bo'yicha 23-30 o'ttiz yosh oralig'ida qatnashdim o'zbekiston e, ayirmasin e, bizni o'zbekiston nomli qo'shiq bilan qatnashdik e, tuman bosqichida shahar bosqichida viloyat bosqichida ham shu qo'shig'im bilan g'olib deb topildim bundan xursandman hamma yoshlarga bu motivatsiya bo'ladi ayniqsa bizlar uchun biza san'atkor uchun bu kichkina bir e'tibor ham zo'r bir motivatsiya berib yana ham ijod qilishga undaydi bizani shuning festivallar ko'p ko'p bo'laversin hamma yoshlarimizga omad tilaymiz joriy yilda baxshichilik yo'nalishida ishtirok etgan yosh qizlarning soni ko'p bo'ldi xorazmda ham ana shunday 30 yoshgacha bo'lgan ishtirokchi qizlar soni anchagina edi dostonlarini maromiga yetkazib kuyga solgan qatnashchilar orasida alinur Samandar va ham tanlovning viloyat bosqichida ikkinchi o'rinni egalladi baxtchilik yo'nalishi bo'yicha qatnashdim bax'chilik yo'nalishidan qumondali dostonidan barcha aytdim konsert dasturi juda yaxshi o'tyapti prezidentimizga bizga shunday imkoniyatlar yaratb bergani uchun katta rahmatlar aytamiz bu festival vahatqoni o'tdi xudo xohlasa keyingi safar qatnashib birinchi o'rinni egallashga harakat qilaman tanlovning xorazm viloyati bosqichida ishtirok etganlar orasida qodirbergin aminboyev ham barcha yigit qizlar qatorida mana shunday imkoniyat berilganidan mamnun men ushbu bozatop fest tanlovida viloyat bosqichida uchinchi o'rinni qo'lga kiritdim men barcha barchasidan xursandman ushbu tanlovga yanada muvaffaqiyatlar tilayman qolaversa ishtirokchilarga ham muvaffaqiyatlar tilayman barchasi o'ta zo'r bo'lib o'tdi hammasi qolaversa bundan keyin ham bundan kattaroq saviyalarda o'tkaziladi degan umiddaman judayam zo'r <laughs> bo'ldi barchasi tadbir yakunida har bir ishtirokchi yoshlar ishlar agentligi hududiy boshqarmasining esdalik sovg'alari va diplomlari bilan taqdirlandi bugungi festivalimiz amir temur istirohat bog'ida bevosita yoshlarning jam bo'ladigan yoshlar markazida bo'lib o'tayotgani bu yoshlarimizga juda ham katta bir motivatsiya bog'ishlayapti mana xalqimiz qolaversa yoshlarimiz mana kechki vaqt bo'lishiga qaramasdan hammasi bir joyga yig'ilib bugungi gala konsertda mazza qilib maloq bilan dam olishyapti hakamlar hayotining oqilona baholash natijasida viloyatimizdan saralab olingan yoshlarimiz mana bugun katta sahnalarda turib o'z ijod namunalarini xalqimizga yoshlarimizga taqdim qilmoqda bu singari tanlovlar yoshlarimizni yangidan yangi istiqbollarga erishishga ularga rag'batlantiruvchi kuch sifatida albatta asosiy rol o'ynaydi bizning hammamizga ma'lumki o'tgan yili bo'zoto tumanida bo'lib o'tgan yoshlar ovozi festivalida xorazm viloyati yoshlari munosib ishtirok qilib respublikada umumjamoa hisobida ikkinchi o'rinni egallashdi bu yil ham bizning yoshlarimizdan umidimiz katta va yoshlarimizga bu yil bo'zato festivalida birinchi o'rinni olishlari uchun omad tilab qolamiz eslatib o'tamiz bo'zatovda bo'lib o'tadigan yoshlar ovozi tanlovining respublika bosqichida har bir yo'nalish bo'yicha birinchi o'rin sohibi ellik million so'm ikkinchi o'rin egasi yigirma besh million so'm uchinchi o'rinni qo'lga kiritgan iqtidor egalari o'n besh million so'm pul mukofotiga sazovor bo'lishadi bundan tashqari rag'batlantiruvchi mukofotlar ham bor biz esa ijodiy guruhimiz bilan birgalikda xorazmlik yoshlarga omad yor bo'lishini tilab qolamiz sanoqli kundan so'ng bo'zatovdan reportajlarimizni Даоми травва.